Diqqat, Gidrometeorologiya xizmati markazi dam olish kunlari O'zbekistonda kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Mamlakatimizga yana 45 daraja issiq kirib kelmoqda. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videorolikka bittadan like bosib, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat, O'zbekistonda dam olish kunlari nisbatan salqin ob-havo kuzatiladi. Harorat kunduzi 33-38 daraja atrofida bo'ladi. Ayrim tog'li hududlarning ba'zi joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Faqat shimoliy g'arbiy hududlarga salqin havo kirib kelishni boshlaydi. Hafta o'rtalarida ushbu hududlarda kuzatilgan juda issiq ob-havodan so'ng bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida kunduzi kuni havo harorati 32-37 darajagacha pastlaydi. Hududlarimizda shanba va yakshanba kunlari havo harorati kunduz kunlari 33-38 daraja, respublikaning janubida esa 39-41 darajagacha bo'ladi. Bu kunlarda O'zbekiston hududi bo'yicha quruq ob-havo saqlanib turadi, deyiladi xabarda.